Assalomu alaykum. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tuzumisizlar? Dadasi ketdi-yu. Dadajonim, baraqasin. Qani. Voy, voy, voy. Ha? Qizim, dadasi ketdi. Sog'indingmi? Voy, yaxshimisiz? Voy, surpriz qildingiz-ku, ha? Qachon keldingiz? Shunaqa bo'lib qoldi. Maryam qani? Uyda, Maryam. Uydami? Voy, 2 soat bo'ldi ko'chaga chiqqanimizga. Boring, opa, ko'chaga chiqib bolani aylantirib kering deb chiqarib yubordi. Shunaqa? Ha. Voy, assalom. Ana shunga aylanib yuribmiz. Sizni sog'inib qoptiku, ha? Sog'indingmi? Voy, dadasini qizi. Men sog'indim. Sog'inibdi. Bo'lmasam siz qarab turing. Mayli, mayli. Mayli. Ana dadasiga xayr qilamizmi? Ha? Xayr, xayr. Mayli bo'lmasa, men boraychi. Mayli, xo'p. Dadasiga xayr, xayr qilamiz. Xayr. Dadasiga xayr, xayr. Alo. Alo. Xo'p. Tez-tez bo'ling. Xabar joyda. Bo'ling, bo'ling, bo'ling. Ha, xo'p, xo'p, hozir. Xo'p. Kim? Yaxshimisiz? Hali vaqtlidi-yu? Keney, mazam bo'lmay ketyapti. Tinchlikmi? Dori beraymi? Og'riq qoldiradigan dori bering, iltimos. Hozir, hozir. Keneye, ichkariga kirib o'tirib turaman. Mazam bo'lmay ketyapti. Xo'p, xo'p, kiravering. Mana dori. Ichib oling. Keneye. Yuragim og'riyapti. Karvalol yo'qmi? Voy, karvalol bormadi. Skoriy chaqiringmi? Yo'q, hozir o'tib ketadi. Hozir qaraychi, bormikan? Mana buni qo'ying. Aha, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Mana 10 tomchi tomizdim, ichib oling. Keling, tez yordam chaqiravering. Masam bo'lmaydi. Chaqiringmi? Hozir, hozir. Maryam? Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, Doniyor aka. Kim bor uyda? Qachon keldingiz? Voy, siz nima yechim oldingiz? Tushunmadim, nima qilyapsizlar senlar? Aka, siz noto'g'ri tushunyapsiz, aka. Noto'g'ri tushunyapsiz, Doniyor aka. Qanjiq. To'xting, siz o'ylagan narsa emas bu, Doniyor aka. To'xting. Doniyor akam, meni pokligimga ishonmay tashlab ketdilar. Shaharda yasholmadim. Qishloqqa ketdim. Orada dadam o'rtaga tushdilar. Doniyor akam hech kimga ishonmadilar. Tushunmadim. Opang shuncha yomonlik qilganmi?
Bunu qayırdan bilgensin? Vaqt hammani asl basharasini ocharkan. Opa, men haligi homiladorman Doniyor akamdan. Nima? Homilador? Voy. Xato emasmi? O'zim ham ertalab bildim. Voy. Maryam? Zudlik bilan bolani tushirish kerak. Voy. Nega opa? Voy, ering ishonmaydi. Shuncha tuhmatga qolganing yetar? Oldirmayman. Maryam, to'xta Maryam, to'xta. Yana qaytarib aytyapman senga. Ering ishonmaydi. Oldiramiz. Ertagayoq borib oldiramiz. Opa, bola er uchun tug'ilmaydi-ku. Ishonmasa nima qilasan? Vaqt kelsa yonlariga boraman, DNK qildiramiz. Ishonadilar bir kunmas bir kun. Maryam, xato o'ylayapsan. Tuhmatga qolib ketasan, Maryam. Qo'ying, opa. Maryam, to'xtagin. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bezovta qilmadimmi, opa? Yo'q. Nima gaplar? Hoy, opa. Tag'in aytganimni qilmad deb o'ylamang. Gapingizga kirib, senimni ajratib yubordim. Xo'sh. Lekin Allohni xohlagani bo'ladi-da. Bizni xohlaganimiz bir pul. Tushunmadim. Bilishingiz kerak. Maryam ikkinchisiga homilador. Yana aytmadi deb o'ylab yurmang. Harakat qildim, oldirmayman deyapti. Xabaringiz bo'lsin degandim-da. Ertaga uyda bo'lasizmi? Ha, uyda bo'lmay go'rda bo'larmidi? Nega, tinchlikmi? Yoningizga boraymi? Yo'q. O'zim boraman Farg'onaga. Voy. O'z niyatim bor edi. Havo almashtirib kelish kerak. Ha. Mayli, opa, kutaman. Ha. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Ay. Kutib qolmadingizmi? Yo'q. Qanaqasiz? Rahmat, Xudoga shukr. Uzr, kech qoldim ozroq. Hech qisi yo'q. Bu sizga. Nima bu? Dori. Faqat ikkalasini ichirib qo'ymang. Tag'in o'lib qolmasin seningiz. Xotir olmay. Bitta beraman. Yo'q, faqat bittasini berasiz. Iloji boricha birinchisida ishni bitirish kerak. Agar o'xshamasa, ishni bitirish uchun yana bor. Mayli. Lekin birinchisi o'xshasin, ikkinchisi hech kim bilmasin. Suvga solib 5 daqiqa davomida aralashtirasiz. Achchiq emas. Taxir hammas. Ta'mi yo'q. Yaxshi. Ovqatga ham, choyga ham qo'shib bersangiz bo'ladi. Faqat iltimos, uydagilar ichmasin. Nimaga? Kerakmas narsalar bizga kerak emas. Mayli, xavotir olmang. Birov bilmasin. Bo'ldi. Bu yog'ini zo'r qilaman. Hech ham xavotir olmang. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, xo'p. Omon bo'ling. Yaxshi boring. Qondosh bo'lmasak-da, opam hayotimning bir bo'lagi. Ishongan sirdoshim edi. Opamning menga nisbatan nafrati
Menga qilgan dushmanliklari meni emas. Bechora dadamni o'lim yoqasigacha olib bordi. To'g'risi, hozir ham hech ishongim kelmaydi. Nahotki shuncha yillardan beri qondoshim, jonimdan ortiq ko'rgan jigarim pul uchun shunchalikki borsa-ya. O'ylab aqlimga sig'maydi. Odamlar. Nahotki pul uchun o'z yaqinlariga yomonlik tilasa. Bu dunyo kumayli, oxiratini o'ylamaydimi ular? Bu voqea bo'lib o'tgach, bechora dadam kasalxonada jon berib, jon olishib yotganda opamning yuzini ko'rsangiz edi. Shunaqangi xo'ngirab yig'lar ediki, keyin bilsam, bu ko'z yoshlar bir tarafdan dadam uchun, bir tarafdan esa qilgan xatosi uchun ekan. Aslida kasalxonada dadam emas, men yotishim kerak edi. Xudoyimning o'zi mehribon ekan menga. Bu sinovni ham yengib o'tdik. Xayriyatki, shifokorlar dadamni saqlab qolishdi. O'shanda o'zimdan o'tganini o'zim va yolg'iz Allohni o'zi biladi.
Maryam, yaxşı mısın? Düzük müsən? Özünge geldi mi? Kuzini aç. Kıvırlama, yat, yat, yat. Yaxşı mısın? Hiç gayrin ağrım yaptı mı? Sıkılma. Haması ötüp gitti. Haması yaxşı boladı. Yaxşı boldu şu boladan kutulgenin. Hazır birinci nöbette seni sağlığın. Opa. Niyetizge yettizi. Nege men niyetim giderken ben? Menin mi ayıbım var? Şu boladan umidim bor edi. Erim bilan yarashaman deb. Har bitta gapga farishta omin derkan. Niyatingizga yetdingiz. Men aybim yo'q-ku, Maryam. Endi Xudoni aytgani bo'ladi-da. Toyib yig'lab olgin, ichingdagi darding hammasi chiqib ketadi. Ke. Maryam, o'zimni singlim. Shuna qilib, 8 yil oldin erimdan ham, bolamdan ham ayrildim. 2 yil oldin opam o'g'illari to'satdan o'zini osib qo'ydi. Nimaga unaqa qilganini hech kim bilmaydi. Opam kelib, kechirim so'radilar. Bo'lgan voqeani hammasini gapirib berdilar. Ering bilan yarashdingmi? Yo'q. Anchagacha opamni ham kechira olmay yurdim. Qaynanamga borib, opam hammasini aytib berdilar. Erim tushunib kechirim so'radilar. Lekin men afsus bo'lsinki erimdan ko'nglim sovib bo'lganmidi bilmayman, kechira olmadim. Voy, tong ham otib qopti, turinglar uxlaymiz. Feruz? Feruz uxlab qopti, Feruz. Yaxshi dam ol, turinglar, yaxshi. Tur joyingga yot. Tur. Ay, oyog'im. Turinglar, uxlaymiz. Yaxshi dam olinglar. Hop. Mayostı gine. Mümkün mü? Ha, Sarvar aka keling. Ye. Yeah. Hey kızlar, shuncha ham uxlaydimi? Turinglar. Ha, endi. 12 bo'ldi. Qiladigan ishimiz yo'q, uxlaymiz-da. Mana bu sizlarga. O, rahmat. Rahmat, og'ri bo'psiz-da. O. Voy, qani turinglar. Hey kızlar, turinglar, ovqatlanamiz. Ovqat olib kelibdilar Sarvar aka. Rahmat katta. Azimaydi. Turinglar, ovqatinglar kızlar. Sizlarni bilmayman, meni qornim ochib ketdi. Uyg'otdingiz mi qizlar aka? Uyg'otdim. Hoy Sher. Qani, tur o'rningdan. Ovqatlanamiz. Ishtaha yo'q aka. Nega ishtahang bo'lmas ekan? Uy ovqatini sog'indi odam. Biz aka ovqat buyurtma qilib yeyapmiz. Xohlaganimizni olib kelishyapti. Narigi palatadagilar kasalxonaning ovqatini ko'ziga surib yeyishyapti. O'ylab qarasam, shukr nimaligini odamzod esdan chiqarib qo'ygan ekan.
Şu kullar sınavga berildim ekan, bilmedim. Javohir, sen aytyapsanmi shu gaplarni? 3 yil oldingi Javohir qani? 3 yil oldingi Javohir. U Javohir o'zgargan. Sey bo'lardi yo. Qatki olib ketyapsan. Ko'chib qopsan-u. Mashinani keltiqani. O'zim haydayman. Ey, ko'p gapirmagin, hayda olmaysan. Ey, nimalar deyapsan? O'rta. Bitta zo'r tanishim bor. O'sha yerga boramiz. Bo'ldi. Nima desiz shu? Hozir. Iya. Iya. Javohirmisiz? Tanidingmi? İki kişi demagandilar yo opa. Bor, sen kirib turavergin. Men hozir. Senga nima farqi bor? Pulingni ikki hissa olasan-u. Qayerliksan? Yoqmadim mi? Ovqatni yeb ko'rmasdan oldin mazasini bilib bo'lmaydi-yu, to'g'rimi Javohir? Ovqat yeyishdan oldin qo'l yuvish kerak. Hammom to'g'rida. Rahmat. Arzimaydi. Joha. Boshingiz og'riyaptimi? Kofe olib kelaymi? Bitta kofe. Hozir. Imkon bo'lsa tezroq. Voy. Opa keldilar. Joha, turing. Pullarni tayyorlab qo'ying. Qimirlama. Voy. Qarshilik ko'rsatmang. Yot yerga. Qimirlama. Yerga yot. Qabay oldi ko'zdan kechir. Qo'lingni ko'tar. Sochim. Chiq sekin. Bo'ldi. O'tir. Qo'lingni orqaga qir. Ha,
Alo. Oy, qayodasiz. Voy. Javohir senmisan? O'zing qayodasan? Oy. Nima ish petgacha kelmadi? Oy. Ha. Pul kerak, yonimda kamroq ekan. Nima ish orttirding yana? Qayodasan, o'zim boraman. Oy, pul kerak deyapman. Agar hozir topmasang, keyin tosh turmaga ovqat tashaysiz. Tushunyapsizmi? Jinni bo'lganmisan? Yana nima baloni boshlading? Oy, hozir shu telefonimni ham olib qo'yishadi. Savol beravermang. Yonimda 1200 bor ekan, yana 800 kerak. Hozir odam boradi uyga. Boradimi, keladimi? Ishonarli odammi? Ha, berib yuboraman. Bo'ldi aka, pul tayyor. Alo. Alo. Pul tayyor. Xo'p, tezroq bo'l. Tushunarli. Voy bolasi tushmagir, yana nima ish orttirdi, oshirdi-ya. Uf, xudoim. Pul tiqani, serialim o'tib ketibdi-yu. Kim? Pulga kelgandim, opa. Voy, darova. Hoz qo'ng'iroq qildi-ku. Voy, xudoim. Buni qara, darrov yetib kelganini. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Pulga kelgandim. Rahmat. Uy kimni nomida? Uy, bilmadim, ijarada. Mana aka. To'g'rimi? Sanadingmi? Sanadim. Pulni oldingiz aka. Ketaversak bo'ladimi? Sen ketishing mumkin. Bularni ham qo'yib yuborarsiz. Bu bilan ishing bo'lmasin. Aka, so'raganingiz oldingiz-ku. Nima qilasiz? Kasbida buni ham. O'tirishini qarang bechorani. Ko'p gapirma, surbetdan. Aka, ayol kishi-ku. Shu ayolmi? Bu shayton-ku. Ayol uyda bola boqib, oilasi bilan uxlayapti hozir. Obro'li xonadonning farzandi ekansan. Tushundingmi? Ket endi. Ketamizmi? Ketamiz. Rahmat aka. Kuzatib qo'yinglar. Bo'ldi, yechuvlaring. Baliq musam, baliq. O'xshadim. O'ching. Aktyor bo'lsangiz bo'lar ekan. Lubey Qodirov ham pechomay qoldi. Malatsi. Yaxshi, hamma yaxshi ishladi. Kim amdaro? Kim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Javohir uyimi bu? Ha? Javohir uyi? Tinchlikmi, nima gap? Gaplashadigan gapimiz bor edi. Mamdaro aka. Chetda turmay kim amdaro? Tinchlikmi, nima gap? Siz bilan ichkariga kirib gaplashsak bo'ladimi? Kir. Xush kelibsizlar. Opa, men xijolat oldingizga keldim. Bu esa meni sinim Sayyora. Xullas kelam sizga. Bu gapni qanaqa aytishni ham bilmayapman. Ochiqroq gapiravering. Xullas kelam, sizning o'g'lingiz Jahongir meni sinim bilan yurib qo'yibdi. Bu nima deganingiz?
Nimalar deyapsiz senim? Bu deganim qornida 2 oylik bolasi bor. Bu muammoni hal qilish kerak. Javohir uyda bo'lsa chaqiring, hammasini gaplashib olamiz. Javohir uyda yo'q edi. Bolani otasi aniq Javohirmi? Ha. Agar bolani tanomasa, DNK qildiraman. Tezroq to'y qilmasak, ikkala oila ham sharmanda bo'ladi. Bu esa meni telefon raqamim. Xabar bo'lsa, qo'ng'iroq qilarsiz. Tur. Mamindoro yur. Javohir. Javohir. Hey, o'ldirding-ku meni. Ular bo'lsam o'lib bo'ldim seni dastingdan. Seni tuqqandan ko'ra it tursam bo'lmasmi-da? Voy, qaysi gunohimga? Qaysi gunohimga shuncha tashlab boshim uchda? Vijdoning bormi? Vijdon degan narsa bormi senda? Bor, bor, oyi. Voy, pishirib qursin, pishirib. Ey Xudoyim, bir kam endi. Zoti tegi yo bir qizni kelin qilishim qoluvdi. Pishalam qursin mani, pishalam. Nima bo'ldi o'zi oyi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Balo bo'ldi, bildingmi? Voy, Xudoyim, mana ikki xatmish. Mana ota bo'lar ekansan. Ota. Qanaqa ota oyi? To'yni tezlashtiring deb ketdi anu ikkitasi kelib. Nima deyapsiz oyi? Qanaqa kelin? Kim kelsa nima desa ishonaverasizmi? Bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap? Ey, bo'lmagan gap bo'lsa, DNKga boraman deydimi, a? Ekspertizga boraman deydimi? Xudoyim, ey, yana kim bo'ldi? Ah, yana kim bo'ldi? Seni dardingdan keldi shu. Eshit taqilladi, seni kasatga safating. Haq qurib ketdi, ha? It tuqsam bo'lmasmi-da? Kim? Tinchlik yo'q, ey. Voy, mana Asalim keldi-yu, Asal bolam mana. Bujon, yaxshi keldi. Sizni juda ham sog'indim. Voy, Asalim mana. Voy, yaxshi keldi. Bujon, Asalim. Yaxshimisiz, sog'lar yaxshimi? Mana bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Degani bo'lib qopdi-ya, ko'rmaganiga. Mayli, mayli. O'zim assalom. Voy, voy, o'zim assalom. Mayli, mayli, tusha qo'y mana. Bora qo'ysiga. Mana, o'yna opalaringga. Bor, mana. Bor. Voy, kela qolinglar, o'tira qolinglar. Qani, ilohim. Yaxshi o'tiribsizmi, oyi? İlahım, tinchlik xotirjamlik bo'lsa, Alloh aytar. Alloh aytar. Ey, yaxshi o'tirganim bor bo'lsa. Shu bolani odam qilolmadim, qilolmadim-da. Bola ham bor bo'lsa. Kuydirib odo qiladi bu bola. Meni o'ldirib, keyin qutiladi shu bola. Kecha bir baloni boshlab keldi. Bittasi mendan pul oldi-da, pul olib ketdi. Yo'q, men bilmayman. Qimor o'ynaydimi? Tegi aytolmayman. Uni ustiga bitta qiz keldi, singlim homilador bo'lib qolganmish dedi. Nima? Bu nima qilgan oyi? Shunga hayronman-da. Qani, bir gaplashib qo'yaman o'zim. O'tajoyinga. Oyi, siz siqilmang. Javohirni o'zim bilan birga Koreyaga olib ketmoqchiman. Voy, baraka toping, tanjon hisob bo'lsa. O'sha yerda men bilan ishlab yuraveradi. Zora qadringizga yetib o'ziga kelib qolsa. Qani edi shu bola meni qadrimga yetsa edi. Odam bo'larmikin bu ketishda? Oyi, uylantirsangiz nima qiladi? Kimga? Kimga uylantirasan, a? O'shani betayin odamlagami? Nimaga unaqa deysiz? Yaxshi qizlar tiqilib yotibdi. Ana, dugoningiz qizichi? Shunaqa chiroyli bo'lgan, ko'rsangiz havas qilasiz. Voy, menga ishonavering, oyi. Siz aytganimni qiling. Juda chiroyli qiz bo'pti. O'shani olib bering. Ey, o'sha chiroyli, esli, xushli qizlachi? Essiz bunga. Bildingmi? Essiz. Voy, birovni bolasini qaqshatib. To'g'ri. Ey, odam bo'lmadi-ya, bo'lmadi-ya. Uni ham kuydiradimi birovni bolasini? Qo'ysang-chi. Ha, bo'pti, o'zingiz bilasiz. Biz ketdik unda. Tezroq bora qolaylik. Mayli, siz qilmang. Biz sal shoshib turdik, aka.
Mayli, ilohim, tinchlik xotirjamlik bo'lsin, yo'lingiz yorug' bo'lsin. Xush kelinglar bilan xush qarab yuringlar. Alloh akbar. Mayli, bolaga o'zim qarab turaman, xotirjam bo'linglar. Ha, qoladi, qoladi. Boraqa. Qo'lingni ber, kel ha menga. Ha. Manba, ana qizlarning telefon raqami. Qo'ng'iroq qilarsiz. Bo'ldi, xotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Jonisob bo'lsin. Mayli, yaxshi bo'lib kelinglar. Hay bolam, dadangga xayr qil. Qani? Hayır, yaxshi boring. Mayli oyijon, yaxshi o'tiring. Voy, kichkina yig'lab qoldi. Mayli, yaxshi borib kelinglar. Yaxshi borib kelinglar. Voy jonim, tog'asini ko'ramiz. Tug'ilgan kuningiz yaxshi o'tyapti. Yoqdimi? Yur. Biz bilan gaplashib o'tir ozgina tanishtiraman. Yengistan bor. Yo'q. Ha. Olinda. Sardor, pasportimni topa olmadim. Xudo xohlasa 10 kunlik ichida pasportimni topib orqasidan yetib olaman. Xo'p, o'zing ishondim buni. Qarab tur. Bo'ldi, tushundim aka. Mayli, yaxshi boring. Mayli. Rahmat. Bo'pti ukajon. Opajon. Xo'p, yaxshi edi-va. Xayr. Xayr. Mayli. Xo'p, Sardor. Mayli, ko'rishguncha. Sog' bo'ling. Xo'p. Sizni agar bilganimizda, o' Diliya. Nima qilib yuribsan? Qalaysa. Voy, mehmonlar kelishdimi? O'zbekistondan kelishdi. Oxirgi o'qishga kirmoqchi ekan. Ha, voy. O'qishga kirish qochmaydi. Ularni joylashtiring. Dam olishsin. Keyin kechki vaqtingiz bo'lsa ko'rishamiz. Oh, bu yaxshi fikr. Ha. Ko'rishamiz. Ko'rishamiz. Men sizni yotog'ingizda uxlasam, siz qayoqda uxlaysiz? Xavotirim, xonam katta, siz ham meni ham sig'amiz. Chaqqomasiz bo'ldi. Ha, endi uyqusirab qolmasam, bilmadim. Bu uy meniki, tez bu yerdan yo'qolamiz. Dilani ham, boshqasini ham tanimayman. Tezroq chiqib keting. Dilani to. Ey inson, biza qana qilib, qana qilib boramiz bu kiyimda? Ko'zimga ko'rinmang. Ey odam, kiyimini qara, kiyimini. Tashqariga chiqing. Bilmayman.